Tilayman mo'minlik ibodatini, jannatiy insonlar xush odatini. Qur'ondek halovat, iymondek huzur, ham ikki dunyoning saodatini. Tilayman Umardek mard, fe'li odil, ham Abu Bakrdek bir do'sti oqil, Muhammad ko'nglidek pokiza ko'ngil, ham ikki dunyoning saodatini. Tilayman baxt qasrin, uchqur otlarin, Buxoriy tafakkur xayolotlarin, ham solih farzandlar kamolotlarin, ham ikki dunyoning saodatini. Tilayman yurt uzra tinchlik ziyosin, Salmonning taqvosin, Usmon hayosin, atalgan senga deb ona duosin, ham ikki dunyoning saodatini. Tilayman tog'larning mahobatini, Zulfiqor tutgan mard salobatini, dildagi pok niyat ijobatini, ham ikki dunyoning saodatini.